Assalomu alaykum YouTube aholisi, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Yaxshi yuribsizlarmi? Anchadan beri video qo'ymagan edim. Va bir video qo'yin dedim, ammo videoda qanaqadir boshqa joylarni olmayman, faqat hozir yaqin oralarda nimalar bo'ldi, anchadan beri YouTubega kirmayapman. Qanaqa yangiliklar, nimalar shular haqida ozgina aytmoqchiman. Bizda asosan maktab bitdi. Jiyanlarim keldi Toshkentdan, oilaviy, ya'ni Dilfuz xo'jayina bolalar bilan kelishdi va dam olgani kelishdi. Dilfuz bilan xo'jayina qaytib ketdi, eng kichkina qizi bilan va Umar bilan Mohinur qoldi bizanikida. Hozir kanikul va juda ham zo'r o'tyapti bolalar uchun kanikul. Ko'p joylarga olib bordik. Hech qaysisidan video olmadim. Instagramda qo'ydim. Agar Instagrami borlar bo'lsa, Instagramda o'tib ko'rishingiz mumkin. Atak ya'ni YouTube'ga mos ravishda video olmadim va qo'ymadim. Uzr so'rayman buning uchun, chunki har bitta borgan joyimda mana qilib kamera ko'tarib yurgim kelmadi. Nimagadir uje bu narsada erinchoq bo'lib qolganman. Klinikada ishlarim davom etyapti. Asosan onkologiya bo'limidaman. Ortopediya uchun juda ham ko'p bemorlarimiz bor. Onkojarrohlik bo'limida bemorlarimiz kelishyapti. Ya'ni bu borada bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Turkiyada eng yaxshi, eng sifatli xizmat beradigan klinikalar bilan ishlayapman. Va VIP xizmat beraman o'zim ham, ya'ni har bitta kelgan bemor uchun o'zim shaxsan doktorlarga kirib, bemalol, hattoki bemorlarimiz qaytib ketgandan keyin ular bilan munosabat tuzmagan holda savollari bo'lsa, o'sha doktorlardan so'rab hammasini bilib beraman. Sog'liq muhim, hamma har xil sinaladi va kimlagadir qanaqadir sog'liqdan sinov beriladi. Bunga juda ham katta ahamiyat beringlar. Ba'zan juda ham xursand bo'laman hozir shu professiya bo'yicha ketayotganimga, chunki ba'zi bemorlarimiz o'zini yashayotgan shaharda og'ir tashxis qo'yiladi. Ya'ni daje etishga ham, ya'ni eshitganda odam seskanib ketadigan tashxislar qo'yiladi va bu yoqqa kelganida, ya'ni imkoni borlar sразу bilet olib kelishadi va bu yoqqa kelganida bu tasdiqlanmaydi. Ya'ni bu tashxis tasdiqlanmaydi va xursand bo'lib ketishadi va bitta tarafi shuki, bizani bu yerda doktorlar undan keyin, ya'ni tashxis tasdiqlanmagandan keyin hech qanaqa og'ir lecheniyalar berishmaydi. Vaholanki, yaqinda bitta bemorimiz keldilar, katta yoshdalar, erkak kishi va ularga hali tasdiqlanmagan tashxis uchun 4 kurs adashmasam, yo 2-tamidir ximiya berilgan. Ya'ni bu ximioterapiya okey, bilaman shu saraton kasallarida bu juda ham yaxshi foyda beradi. Boshida hammani so'laytirib qo'yadi, ya'ni kuchli bitta udar bo'ladi anaqa organizmga, lekin shu bilan birga davolaydi ham. Lekin unaqa tashxisi bo'lmagan odamga nimaga ximioterapiya beriladi? Uni biz doktorim bilan tushuna olmadik. Ya'ni sog'liq juda ham muhim narsa, uni bekordan bekorga qanaqadir kimlarnidir eksperiment uchun qo'llanmaydi, chunki hozir men tibbiyot sohasida ishlayotganim uchun sal o'tib ketdim. Bir narsa bo'lsa ham qo'rqib ketadigan bo'lganman. Nozik ekan, chunki sog'liq bemalol yuramiz, Instagramda bu haqda video qo'yganman. O'tib ketadi deb ayniqsa ayollar orqaga tashlab yuramiz, lekin kasallik o'tib ketmasa ekan, kasallik bizani o'tkazar ekan, ya'ni o'zimizni olamdan o'tib ketar ekanmiz kasallikni. Vaqtida davolamasak, vaqtida kasallikni oldini olmasak, yuravermaylar o'tib ketadi deb, toki o'zingizlar o'tib ketmaguningizcha deb Instagramda video qo'ygan edim. Va yana bitta narsa, sog'liq uchun vaqti kelsa arzimagan, ya'ni dollar deb aytiladigan bo'lsa 100-200 dollar ayaladi deb, lekin vaqti kelganda vaqt o'tib to'g'rirog'i
bu 10 barabar, 100 barabar ham bo'lib soliqqa putur yetkazgan holda chiqib ketadi. Shuning uchun yilda bir marta 35 yoshdan keyin biz aytsinlar erkaklar ham, ayollar ham yilda bir marta check-up qildirgani yaxshi. Yilda bir marta ayollar smert test deyiladi, ya'ni mazok topshirgani yaxshi ginekologga borib o'zi uchun, sog'lig'i uchun. 40 yoshdan oshgan ayollarimiz yilda bir marta mammografiya qildirish kerak. Bu ham har ehtimolga qarshi. Hattoki ko'kragi katta ayollar ko'kragini kichraytirish operatsiyalari qildirishsa, keyinchalik rakni, ya'ni ko'krak saratonini oldini olgan bo'ladi. Bu haqda yaqinda bitta doktorimiz aytib qoldi. Mana shu mavzuda gaplashgan edik va agar ayol kishi ko'kragi katta bo'lsa va ularni oilasida bo'lishi mumkin, masalan xolasi, ammasi, kimlardir, ya'ni naslda saraton kasalligi bo'lsa va ko'kragi katta bo'lsa u ayolni dedi. Hech shubhalanmasdan, hech ikkilanmasdan borib ko'kragini kichraytirish operatsiyasini o'tkazsin dedi. Juda ham hayron bo'ldim bu gapga qanaq qilib, ya'ni chunki dedi qancha doku, ya'ni dokuni nasl qanaq qilib tarjima qilaman hozir eslolmayman, tilim uchida turibdi. Doku qancha ko'p bo'lsa, katta bo'lsa, ya'ni o'lcham deyiladimi? Ha. Shunga yarasha kasallanish naslda bo'lsa, ayniqsa kasallanish ko'p bo'ladi. O'shaning uchun ehtiyot shart. Hattoki bilasizlar, ba'zi mashhurlar borib butunlay ko'kragini olib tashlagan, chunki naslida bo'lgani uchun, adashmasam, ya'ni qanchalik to'g'ri xotirlayapman bilmayman. Angelina Jolie edi bu. Ya'ni adashayotgan bo'lishim mumkin, adashayotgan bo'lsam to'g'rilanglar, chunki onasi, xolasi va yana qaysidir qarindoshlari ko'krak saratonidan davolanishgan va ba'zilari olamdan o'tgan ekan. O'shaning uchun bu mavzuda hech ikkilanmay, agar imkoningiz bo'lsa, ko'krak kichraytirish amaliyotini qildirganingiz yaxshi, o'zingizga ham sog'lig'ingiz uchun yaxshi bo'ladi. Bu ko'krak kattaligi, bel og'rig'i, keyin bu kurlini ham olib keladi keyinchalik, agar slishkom standartlardan katta bo'lsa. Yana nima, faqat sog'liq haqida ketdi gap. Xudo xolasa avgust oyini 15-larida Toshkentda bo'lamiz. Eko bo'yicha doktorimiz Orzu xonim va undan tashqari ortopediya bo'yicha doktorimiz Olcay Güler, ya'ni hojayinimlarni operatsiya qilgan doktorimiz Toshkentda bo'lishadi va ularni ko'rigiga yozilishingiz mumkin. Hali ular haqida batafsil ma'lumotlar ham beraman. Shu ekranda yozilgan nomer orqali murojaat qilishingiz mumkin. Yana nima yangiliklar? Menimcha hammasini gapirib bo'ldim. Yaxshi hammasi, alhamdulillah. Sog'miz, salomatmiz. Ertalab ko'zimni ochaman, nafas olaman. Bolalarim yonimda, xo'jayinim. Mayda-chuyda muammolar hammani hayotida bor. Unaqa muammolar bizda ham bor, lekin ya'ni sog'liqli bo'lganim uchun u muammolar men uchun hech narsa emas, o'tib ketadigan narsalar. Xullas, shunaqa gaplar, o'zingizni ehtiyot qilinglar. Men borman, yaxshiman, alhamdulillah. Yaxshiliklarda ko'rish nasib qilsin hammanglarga. Allohga omonat bo'linglar.